assalomu alaykum barchaga hurmatli kanalimiz a'zolari bugun biz sizlar bilan yangi darslik o'tamiz yangi darsimiz nimadan iborat bo'ladi yangi darsimiz sizlarga kubik rubikki bir qo'lda terishni o'rganamiz albatta bu hammaga qiziqarli bo'lsa kerak videomizni oxirigacha kuzatib bo'ling albatta sizlarga kerakli bo'lgan qiziqarli ma'lumotlar beriladi va bizani kanalimizdagi ma'lumotlar qiziqarli bo'laotgan bo'lsa kanalimizga bitta bitta layk bosib o'tishni unutmang agar kanalimizga yangi bo'lsanglar

qaysidir barmoqlarimiz qaysidir anaqalari ku burchaklari yoki boshqa joylarini ushlab turadi aynan bizaga qaysi joyi kerak qaysi barmog'imizdan foydalanishimiz mumkin bo'ladi shular haqida gaplashib o'tamiz hozir xo'sh ee... mana bu kubik основной b mana bu qo'l bilan ushlaymiz to'g'rimi mana bu ikkala qo'l bilan ushlaymiz hmm. va mana bu bilan aylantiramiz mana to'g'rimi mana Mana shu qo'l bilan aylantiramiz asosan yoki mana bunaqasiga ikki qo'l bilan aylantiram bo'ladi tushunarlia yoki mana bu pastdagi barmoqni mana pastdagi barmoqni qaysi qo'l bilan qaysi barmoq' bilan aylantirgan ma'qul mana bu barmoq bilan aylantirgan ma'qulmi yoki bizga mana bu barmoq qulay keladi menga mana bu barmoq qulay keladi aylantirish uchun endi buni buyoq <laughs> tarafga aylantirdik va buni pasta buyoq tarafga aylantirdik ana shuni наборотga aylantirishchi mana bunaqasiga aylantirish birinchi aylantirganda mana bu barmog'imizni mana bu ylari mana bu rebrogategib qoladi tegib qolishi mumkin yoki boshqa narsa qilishi mumkin yoki mana bu qo'limiz barmog'i yetmasligi mumkin sekin sekin o'sha qo'linglar egiualigi yaxshilanib o'sha kubik krubikka barmog'lar tegadigan bo'ladi bizlada ham boshida shunaqa tegmagan o'tib ketavergan yoki boshqacha bo'lgan mana bunaqa holatga kelmagan bizaga sekin sekin mashq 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 qilgandan keyin mana shu narsabizga mana shu holatga kelib ulgurgan yoki pastdagini pastdagini birinchi managa tegib qolardi pastga qarab kesib qolaveradi mana bunaqasi ikkitasi uning uchun mana bu pastgi barmog'imiz bilan mana bu ushlab turishimiz kerak ketib qolmasligi uchun buni boshida bitta narsa mana bu ketishi kerak man chap qo'ldi tushuntiryapman sizlarga o'ng qo'lda ham xuddi shunaqa amalga oshiriladi endi mana shu barmoqlarimiz bilan sizlarga bitta oddiy pifpafni amalga oshiramiz tepaga chapga pastga o'ngga tepaga chapga pastga o'ngga tepaga chapga pastga o'ngga tepaga chapga pastga o'ngga tepaga chapga pastga o'nga tepaga chapga pastga o'ngga degan pifpa sizlar ko'proq amalga oshirishingiz kerak o'sha bitta qo'l bilan sekin sekin boshida sekin qarasiz, lekin vaqt o'tishi bilan tezlashib ketadi shu narsada shuni ko'proq shug'ullanishinglar kerak ya'ni tezaishlashinglar kerak mana shu narsani keyin mana bu narsani islashilar kerak bo'ldi ya'ni tepaga chap o'ngga pastga o'ngga tepaga o'ngga pastga o'ngga tepaga o'ngga pastga o'ngga tepaga o'ngga pastga o'ngga tepaga o'ngga pastga o'ngga degan mashqni ko'proq qilsanglar sizlara bitta qo'lda terishni qo'liglar moslashib oladi ozgincha qo'limizni qizdirib oldik endi shu holatda biza bitta qo'lda yoki ikkita qo'lda terishni manau ikkita qo'l terishni hozir ko'rsata olmaymiz sizlarga ну mana bu bitta q'l terishga o'rganishgio'rganganimiz uchun ko'p vaqt bo'lmadi oddiy uslub oddiy hamma biladigan yettitalik formula bilan sizlarga ushbu kubik rubikka terishni o'rgatamiz orasida ozgincha fredrox usulidagi qismlari ham bor o'sha qismlarni ham keltirib o'tamiz bizga kerakli bo'lgan joylarida albatta mana sizlarga sekunddaber va bitta mana bu kubik rubikni oldin buzib yuoramiz oldin buzib yuogandan keyin bitta har xil skrabo bilmayman qaysiganini shuiian mana mana vaqt qo'yiladi va bitta qo'lda qancha vaqtda terish mumkin bo'ladi shui bitta tekshirib chiqamiz xo'sh bizaga o'n besh sekund vaqt qarab olishimiz uchun albatta bitta yengilab olamizda va mana bitta qo'limiz turadi bizani vaqtni ishlashni unda boshlaymiz boshlaymizbu narsa albatta tezlik bilan bo'lib qolmaydi bolalar ko'proq shug'ullanishimiz kerak bo'ladi bizada hozir terayotganimizda ko'pchilikga vahimali bo'lib turgan bo'lishi mumkin qanaqa qilib teryapti bu narsani bizga boshida xuddi sizlardiki anaqa bo'lib turguvdi qanaqa qilib terish savollari paydo bo'lib turgan shu ko'proq shug'ullanganimizdan keyin shu narsa o'zi avtomatik bizaga moslashinib qolindi vau wow! bitta qo'llab va xullas короче mana shunaqa bo'ldi Holat xullas bitta qo'lda terildi mana shu uslubni sizlar bitta qo'lda va ikkita qo'lda amalga oshirish mumkin biz o'rtacha tezlik bir minut atrofiga tushgan edi bizda hozir ozgincha anaqa bo'lib ketdi no mayli videoni qaytadan olib o'tirmaymiz shu joyda tushuntirib ketamiz qaranglar bu usulda xuddi o'ng qo'lda ham qilsanglar bo'ladi mana bunaqa usulda ya'ni bu narsa sizlarga nimaga yordam beradi sizlar hozir chap qo'l terayotgan bo'lsangizsizlarni o'n min yarim charinglar ish faoliyatini amalga oshiradi o'ng qo'lda tersanglar sizlarda chap miya yarimchari ish faoliyati aktivlashadi shunda sizlarda ikkita ikkala miya yarimchai aktivlashgandan keyin sizlarda avtomatиkiy mana bu kubik rublikni terish tezligi ham boshqasi ham hammasi sekin sekin tezlashib o'sha tushunchalar ham xotiralar ham boshqa narsalar ham sekin sekin kengayib boradi albatta birinchi boshida sizlar bitta qo'lda terishni yaxshilab sifatlab olinglar ya'ni qirq sekund yoki bir minutga tushirib olinglar bitta qo'lda keyin ikkinchi qo'lda shug'ullaninglar o'ng qo'lda o'ng qo'lda o'sha bir minutga tushirib olinglar o'n qolda ham sekin sekin uni tushirib olgandan kein ikki qolda отdеl ikkita ikkita kubok kubik olinglarda sha ikkita ikkita kubuk krubikni shu vaqtga belgilab shu vaqtda terishga shug'ullanir boshida ko'proq vaqt ketadi baribir qiyinchilik bo'ladi boshqa narsa bo'ladi lekin amalasi bo'ladi albatta biza sizlarga shu narsalarni sekin sekin o'rgatib boramiz ushbu kanalimizda do'stlar hozircha mana shu darsligimiz shulardan iborat va bundan keyin sizlarga fredrix usulini qanaqa qilib tezroq o'rganish kerakligini man sizlarga o'rgatib boraman o'shaning uchun darslarimizni ketma ket ko'rishni davom etkizing unda keyingi darsda ko'rishgungizcha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling